Assalomu alaykum mahruz muxlislari, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Ixtiyor, hurmatli do'stlar. Sizlar uchun yangilik, yangi innovatsiya Amudaryo tumanimiz, Amudaryo rayonimizda yangi teplitsa qurilyapti mana. 9 sotik joyda teplitsa qilinyapti. Shuni isitish tizimini sizlarga ko'rsatib o'tamiz hozir. Bu yangi innovatsiya hali Qoraqalpog'iston bo'yicha birinchi bo'lsa kerak deb o'zimizcha plan qilyapmiz. Hozir shuni sizlarga isitish tizimini ko'rsatib o'tamiz. Bu katyolning ustasi ham o'zimizning rayondan. Hozir birgalikda videomizni oxirigacha kuzatib borsangiz, katyollarni hammasini ko'rsatib o'tamiz, qo'ldan kelgancha tushuntirib. Savollaringiz bo'lsa, ekranda nomerlarga ustaning nomeri bemalol murojaat qilib so'rab ne qilishimiz mumkin? Agar teplitsa qilaman deb yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, teplitsaga yordam qiladi isitish tizimini albatta. Bo'lmasam hozir birgalikda kirib isitish tizimlarini katyolni hozir yangi o'rnatib bo'ldi. Hozir yonishini qanaqa paytda qanaqa qilib yonadi hammasini ko'rsatib o'tamiz. Ko'mirning maydasida yonadi, hurmatli obunachilar. Ketdik bo'lmasa isitish tizimini ko'ramiz. Hozir yonganlarni birgalikda ustalar tayyorlab yotibdi ana katyolni suvlarini quyib. Mana hurmatli obunachilar, isitish tizimimizni oldiga keldik. Mana hozir birinchi yoqishimiz. Shuning uchun kech bo'lishiga qaramasdan sizlar uchun bir 5-6 minutlik video qilib chiqarishga qaror qildim. Chunki bu yangi innovatsiya Qoraqalpog'istonda birinchi bo'lib qurilib, anchadan bir kutib buni ustalar anchadan bir mehnat qildi. Shuni hozir sizga yonish jarayoni, xususiyatlarini, necha sotik teplitsada qancha suv qizdirayotganini hammasini aytib o'tamiz qo'ldan kelguncha. Bo'lmasam boshlaymiz. Nima deymiz? Katyol qurilishi mana maydalangan ko'mirdan yonadi. Maydalangan ko'mir idishini ko'rsatib o'tamiz boshlanadi. Ko'mirning atxoti deymiz. Ko'mirning atxoti bo'ladi-ku, maydasi mana. Kapagi. Kapak mana. Buni eng afzal joyi ko'mirni o'zi haydaydi. Katyol ichiga ko'mirni o'zi tortadi. Hozir ustadan so'rab boramiz. Usta, bu katyolimizning afzalliklarini bir aytib o'tsak, bu ko'mir turadigan xona, to'g'rimi? Ko'mirga yashik. Ko'mir uchun yashik, bunkeri. Bunkerdan pastga haydaydi buni. Bu joyda shinek bor. Aha. Shinekni motor haydab beradi. Shinekni motor haydab aylantirib beradi. Oldiga garelkaga borgandan keyin ventilyator ishlaydi uni. Oldiga garelkaga borgandan keyin pastdagi ventilyator, to'g'rimi? Pastdagi ventilyator uflab yoqadi, to'g'rimi? Ichinda olovni ne qilib kuchaytirib beradi. Bu katyolning ishlanish jarayoni buni suv aylantirgan shlangalarni yuvish vazifasini bajaradi. Mana eshiklarimda suv bor, ko'rib turgan bo'lsangiz. Eshiklari eshil qolmasligi uchun qo'yilganda. Eshiklari, vallarda ham suv borda. Eshiklarimda suv. Bu shlangalar shu suv aylanishini yordami, podachi obratka. Mana do'stlar, eshiklarda ham suv aylanadi. Buni qilgan ustalar bu eshiklari eshil qolganda bu ko'mirni yaxshi yonishida. Shunga suv aylanishini ustaga qilgan. Kuchli issiqlik dan eshiklar eshilib qolish narsasini oldini olish uchun eshiklardan suv aylantirib ne qilib qo'yibdi shlangalari. Ana endi buni yonish jarayonini bir ko'rik. Yonish jarayonimi? Hozir yonib turibdi do'stlar, tashqaridan qarasangiz hech qanaqa yonish, shovqin, hech narsa yo'q. Hozir qo'shdik. Hozir qo'shdik, hali bir 10 daqiqa bo'ldi. Katyolni qo'shib, mana yonish jarayoni. Hurmatli obunachilar. O'zi bu. Hozir endi olishyaptida. Endi olishyapti. Hali g'edita 10 minut bo'ldi yonish boshlaganiga. Bu birinchi innovatsiya, qiziqib keldik, kech bo'lishiga qaramasdan sizlarga chiqarib beramiz deb. Mana ko'rib turibsizlar yonish jarayonini. Ko'mirni untasini ko'mirning unini shunaqa qilib yoqib beradi, hurmatli obunachilar. Hali sizlarga batafsil video, qanaqa rasxod, necha soatiga necha rasxod hammasini chiqarib beramiz. Kuchli yonadi bu. Katta olov yonadi. Hozir olishyapti. Ana. Bu qizigandan keyin, o'zi yo'liga tushib ketgandan keyin katta olov paydo bo'ladi ichida, deyapti. Hozir bu qancha joyga mo'ljallangan? 10 sotikka.
10 sotik teplitsa. Qancha suv bor endi buni kotelni hozir aylantirish? 2,5 tonna chamasi suv bor. 2,5 tonnacha suvni aylantirib beradi bu kotelimiz. Mana hurmatli obunachilar, 10 sotik teplitsani isitish tizimi. Buni eng qulay joylari o'zi haydaydi, hech qanaqa mehnat yo'q, qo'l mehnati kerak emas. Bir tuzib olinsa, ko'mirni ham o'zi haydaydi, ventilyatorni ham o'zi haydaydi. I vaqti-vaqti bilan o'zi ligirovka qiladimi, o'chirib. Ko'rsatib o'tamizmi? Hali bu narsalari ustanovka qilinmadi. Mana hozir prosta kotelni o'rnatib, yoqib sinovda. Mana bularni hammasini tepaga hali ustanovka qilib kotel yonlarini quygandan keyin xudo xohlasa sizlarga bir kunduz kun video chiqarib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, teplitsaga qiziqadigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, o'sha ekrandagi nomer, ustani nomeri bemalol telefonlashib, savol-javoblaringizni so'rab olishingiz mumkin. Bu yerda suvni aylantirib berishga sirkulyatsiyali nasoslar o'rnatilgan. Mana kech bo'lsa ham hozir fonar yordamida ko'rsatib o'tamiz. Mana hurmatli obunachilar, sirkulyatsiyali nasoslar bor. Qo'lni kuydiryapti. Mana u 10 daqiqa bo'ldi. Turba qo'l kuydiryapti. Qo'l kuydirib turdi haqiqatdan. Savol javoblar bo'lsa ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta, xudo xohlasa, kunduz kun kelib sizlarga shu teplitsa haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Dehqon akamiz bilan suhbatlashib. Bo'lmasam, nima deymiz? Videolarni kuzatishda davom qiling. Biz izlanishdamiz. Xudo xohlasa, bundan ham yaxshi, bundan ham yangi innovatsiyalarni chiqarib berishga harakat qilamiz. Xayr do'stlar, like'larni ayamaysizlar. Yurtdoshlarga videolarni ulashishda davom qiling.